Boks Olimpiya o'yinlaridan chiqarilish xavfi ostida. Sabab o'zbek ishbilarmoni G'afur Rahimov nomzodi xalqaro boks uyushmasi prezidentligiga qo'yilgani. AQSh Rahimovni giroin savdosiga aloqador deydi. U ayblovni rad etadi. Juda ko'plab boks afsonalari aynan havaskor boksdan chiqqanlar. Mabodo boks olimpiadadan chiqarib yuborilsa, o'zbek bokschilari kelajagi ham xavf ostiga tushadi. Boks o'zbekistonliklar eng ko'p medal oladigan ikkita yozgi olimpiya o'yinidan bittasi.